Assalomu alaykum, mening hurmatli optimist obunachilarim. Bugun ko'krak qafasi suyaklarini o'rganamiz. Va'da qilganimdek, qani boshladik. Reja. Ko'krak qafasi haqida tushunchalar beraman. Qovurg'alarni o'tamiz, to'rt suyagini o'tamiz, birikish joylarini takrorlash sifatida o'tamiz. Mana ko'krak qafasi. Ko'krak qafasini qanday suyaklar tashkil qiladi? Bular ko'krak umurtqalari. Ikkinchi mavzuda aytib o'tganman, mana ko'krak umurtqalari bor. Ular qovurg'alar bilan birikadi deganman. Mana ko'rib turibsizlar. Ko'krak umurtqalari, qovurg'alar va tush suyagi. Mana shu rasmda aytib o'tishim kerak bo'lgan narsalar bor. Masalan, qovurg'alarning turlari. Qanday qovurg'alar bor? Chin, soxta va yetim qovurg'alar. Chin qovurg'alarni lotinchasiga aytamiz, costa vere. Soxta qovurg'alarni costa spure va yetim qovurg'alarni costa fluctuantes. Chin qovurg'alar hammasi kelib tush suyagiga birikadi. Mana ishonmasangiz sanab ko'ramiz. Mana 1-chi qovurg'a, 2-chi qovurg'a, 3-chi qovurg'a, 4-chi qovurg'a, 5-chi, 6-chi, 7-chi. Va yetim qovurg'alar esa tog'oy orqali yetim qovurg'alar 7-chi qovurg'aga kelib birikadi. Soxta qovurg'alar esa umuman hech qayerga birikmaydi. Ular qorin mushaklari orasida erkin holatda yotadi. Mana qovurg'alar. Deylik, hamma qovurg'alarda korpus costa, ya'ni qovurg'a tanasi, mana qovurg'a boshi, caput costa. Mana bo'yinchasi bor, mana collum costa deyiladi bu. Birinchi qovurg'a. Bunda bir nechta hosilalar bor, masalan, sulcus arteria subclavia, umrov osti arteriyasi egati. Umrov osti venasi egati, sulcus vena subclavia. Ikkalasining orasida tuberculum musculus scalene anterior. Mushaklar mavzusida o'tamiz, ya'ni o'sha bo'yin mushaklarida zinasimon mushaklarning oldingi zinasimon mushakning do'mbog'i, ya'ni shu yerga kelib u birikadi. Keyin hamma qovurg'alarda tuberculum costa bor. Mana. Buni orqa tomonda ekan. Endi orqa tomonni ko'ramiz, mana. Dombog'chada bor, tuberculum costada qovurg'a dombog'ining bo'g'im yuzasi, facis articularis tuberculi costa. Keyin caput costada crista capitis costa bor, ya'ni qirra bor. Qirradan ikkita bo'g'im yuzasi ajratiladi. O'sha ikkinchi mavzuda umurtqa pog'onasini o'rganganimizda aytib o'tgan edim, o'sha ikkita umurtqa pog'onasi o'rtasiga bitta qovurg'a kelib birikadi. Pastki qismiga qovurg'aning yuqorgi qismi va qovurg'aning pastki qismiga esa pastki umurtqaning yuqorgi yuzasi kelib birikadi. Mana bu yerda esa yetim qovurg'a keltirilgan, soxta qovurg'a keltirilgan, uzr, cartilago costa, qovurg'a tog'oyi, os costali, ya'ni o'sha qovurg'a suyagi tanasi bor, boshchasi bor. Endi tush suyagi. Buni lotinchasi os sternum deymiz. Dasta, tana va qilichsimon o'simta, ya'ni xanjarsimon o'simta farqlanadi. Dastani manubrium sterni deymiz, tanasini corpus sterni deymiz har doimgidek. Xanjarsimon o'simtani esa processus xiphoideus deymiz. Uni yuqorgi qismida esa mana bu yerda bitta chiziq bor, ya'ni burchak bor.
sterni, ya'ni tuş burchagi. Bu yerda ikkita suyakchani ko'rib turibmiz. Bular ossa suprasternalis deyiladi, ya'ni tuşning yuqorgi suyakchalari degani. İkkalasining ortasida o'yma bor. Bu o'ymani incisura jugularis, bo'yintiroq o'yig'i deymiz. Keyin har bitta qovurg'a bir kishi joylari mana bor. Bular ham tuş suyagida o'yma hosil qiladi. Mana ko'rib turibsizlar. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi, oltinchi va yettinchi qovurg'alarning izlari turibdi, o'ymalari. Mana bu yerda esa bir kishi joylari. Qovurg'alar tuş suyagi mustaqil birikmagan tog'aylar yordamida birikadi. Tog'aylarni esa cartilago costalis, ya'ni qovurg'a tog'aylari deb nomlaymiz. Bu yerda umurtqa pog'onasini keltirib o'tganman. Bu hammamizga tanish, o'sha oqsimon o'simta, ko'ndalang o'simta, tana, ravoq, oyoqchalar hammasini bilamiz. Endi mana fovea costalisga, fovea costalis superior yoki inferiorga caput costa kelib birikyapti mana. Bu yerda esa mana ko'rib turibsizlar. Facis articularis tuberculi costa. Qovurg'a dumbog'ining bo'g'im yuzasi bu yerda ko'ndalang o'simtadagi chuqurchaga kelib birikadi. Mana shu ikkita bu bo'g'im birikish orasida teshik bo'ladi. Bu teshikka foramina costa transversarium deymiz. Ya'ni qovurg'a va transversal ko'ndalang o'simta orasidagi teshik degan. Bu yerda angulus costa keltirilgan mana. Hozir buni orqa rasmda ko'ramiz mana. Qovurg'a burchaklari shunday holatda ko'rinadi. Apertura taratis superior, yuqoriga chiqish joyi. Apertura taratis inferior, pastga chiqish joyi. Mana ko'krak qafasini ham tugatdik. Keyingi mavzuda siz bilan oyoq suyaklarini o'rganamiz. Agar video tushunarsiz bo'lgan bo'lsa, diqqat bilan yana qaytadan ko'rishingizni tavsiya qilaman. Hammaga rahmat. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me.